2 xona, 3 xona qilingan, 59 500 ga baraka qilsanglar bo'ladi. Chilonzor 19-kvartaldan. Endi planlarini tushuntiraman. Санузел lar mana раздельный qilingan. Bu yoq tarafda санузел lar bo'ladi. Kiraverish ham shu yerda. Bu yoq tarafda bitta mana katta xona bor. Xohlasanglar zal, xohlasanglar спальный sifatida foydalansanglar bo'ladi. Kengina qilib qilingan. Bu yoqda mana asosiy xonasi, zal qismi bo'ladi. Oshxona o'zi bu yoq tarafda bo'lgan. Hozir bular oshxonani balkonga olib chiqib, hamma shunaqa qiladi. Oshxonani balkonga olib chiqib, bu yoqni ham yana bitta xona qilib qo'yishgan ekan. Hozir uy egalari borligi uchun kira olmadik. Remontlari ham mana ko'rib turganlaringdek yaxshi holatda. 50 kvadrat maydonga ega, eng zo'r tarafi birinchi etajda joylashgan. Bilasizlar, bozori chaqqon, tirikchiligi ham zo'r variant ekan. Огород lari ham bor ekan. O'zlari archa ekib, ja chiroyli qilib qo'ygan ekanlar огород larini ham. Aniq lokatsiyasi va rasmlarini Telegram kanalimdan topsanglar bo'ladi. Qaranglar, xuddi shuni tepasidagi etajlar 64 mingga baraka bo'lgan ekan. Bular vaqtim yo'q kutib turishga, срочный pul kerak deyotganlar uchun mana shunaqa narxga, arzon narxga beraverayotgan ekanlar. Shunaqa narxiga mos bo'lgan kvartira, uchastkalarni o'tkazib yubormaslik uchun обязательно mani kanalimga obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa, sizlarga har kuni yangidan yangi videolarni chiqaramiz.